Man salati boshqachada, okey, oling. Oling, oling. Bolalar, xullas, bugundan boshlab har oy o'tirish mandan. Kelib bersalaring bo'ldi. Shuning uchun ichamiz. А так o'zi boshqacha bo'ladi, ey bu. От души. Ollaring, ollaring. Kim bu? Manga qarang, og'ayni, adresda adashib qolmadingiz, mabodo. Alo. Assalomu alaykum, aya. Vaalaykum assalom, bolam, yaxshimisan? Uyda свет bormi? Bor, bolam, to'lab ketibsan. Kecha eshitib duo qilib qo'ydim. Sovuqda, qorong'uda o'tirmanglar dedim-da, aya. Amakingni ham dorilarni tashlab ketibsan. Ular ham rosa san duo qildilar, bolam. Oyoqlari og'rimasin degandim. O'rtog'ingdan xabar yo'qmi, bolam? O'qishga ketgancha yo'q bo'lib ketdi. Yuribdi ishlab. Sizlar bekamu ko'z yashanglar deb tinmay pul topib ishlab yuribdi. O'zingiz ham bilasiz, aya, Toshkentda ishlash o'zi emas, bechara. Tunu kun o'rtog'ingni kutib yashayapmiz. Mayli, aya, yaxshi o'tiringlar. Bu kamchilik bo'lsa telefon qilib aytarsiz. Yurishingiz olam bizada. Ayoli ota-ona norozi ekanlar, boy. Buni даже gazli suv ham hazm qila olmaydi. Tinchgina o'zimizga o'zimiz to'lab chiqib keta qolamiz. Shunaqa qilamiz. Qani, omin. Allohu. San nega ketmayapsan? Ha, man har oy kelib turaman, o'rtoq, to'lab tursang bo'ldi. Happy birthday.